assalomu alaykum kanalim obunachilari qo'llab quvvatlovchilari va ashaddiy kuzatuvchilarim kanalimga xush kelibsizlar bugun Turetski juda ham mazali turkiyani mashhur bo'lgan rivani shirinligini tayyorlab ko'rsatmoqchiman buni esa unsiz yog'siz tuxumsiz tayyorlaymiz 3 piyolada mannik kurpani idishimizga solib oldim ikki piyolada qatiq qo'shyapman orqasidan yarim piyolada shakar qo'shdim bir osh qoshiq разрыхитель hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz ozginagina qatiq yetishmadi menda yana yarim piyola qatiq qo'shaman ya'ni bir xil massaga kelgunicha qatiqdan qo'shamiz hammani o'lchami har xil shuning uchun piyolada yana ham osonroq bo'lsin deb o'lchab ko'rsatdim qattiqdan qo'shdim endi esa yana aralashtirib mana bir xil massaga keltirib oldim idish tayyorlab olamiz idishimizni saryog' yordamida yog'lab olamiz agarda saryog' bo'lmasa oddiy yog' bilan ham yog'lashimiz mumkin saryog' bo'lsa yana ham mazali qilib chiqazadi boyagi massamizni idishimizga solib oldim oddiy qolipda ham pishirsak bo'ladi endi esa yarim soatga chetga olib qo'yamiz Yana ham tinib turishligi uchun yarim soatdan so'ng ustilarini pichoq yordamida ozgina e ozgina kesamiz juda ham tagigacha kesib tashlamaymiz duxovkamiz bir yuz yetmish gradusda qizib turishi kerak bir yuz yetmish gradusda men bir soat o'n uch minut davomida pishirib oldim endi esa qiyom tayyorlab olamiz shakarli qiyom bir piyola shakarga ikki bo'lakda ya'ni bir yarim bo'lak ikki bo'lak atrofida limonni paraklab kesib olamiz va suv quyib gazga qo'yamiz o'n o'n besh minut davomida qaynatib olamiz bu orada boyagi shirinligimiz ham pishib chiqdi ustilari qizargandan so'ng olishimiz mumkin qiyomimiz ham tayyor ikkalasi ham issiqligida qo'yamiz ya'ni qiyom ham shirinligimiz ham issiq bo'lishi kerak hamma joyiga qiyomimizni quyib chiqdim va mana kesib ko'rsatyapman ustiga yong'oqlarni maydalanganidan sepib oldim Yer yong'oq yong'oq, xohishinglarga qarab foydalanishingiz mumkin Juda ham mazali bo'ladi albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar og'zingizda qoladi juda ham shiringina mazali bo'lib chiqadi agarda bu videoyim ham sizlarga yoqqan bo'lsa kanalimga layk like bosib obuna bo'lishni unutmanglar kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar o'zinglarni ehtiyot qilinglar